Muallim şu hazırkı Uyghur xattaslıqada köp işletiladigan xat nusxalardan qaysilar bardır? Endi şu Uyg'ur xattatligimizda xat nusxalarining varianti nihoyat ko'p. Endi bu 10 necha xilga yetadi. Endi hozir shu jamiyatda ko'proq ishlatilayotgan nusxalar birisi tuz xat nusxasi, masalan matbaa nusxasiga o'xshash. Undan keyin nasix nusxasi, taliq nusxasi, qur'a nusxasi, xuftiya nusxasi, divan nusxasi, sulus nusxasi qatorliq bir qancha nusxa ko'proq ishlatiladi. O'rgangan xattatlarni shu nusxalarni ko'proq egallaydi. Ma qaysi xil xat nusxasida yozilgan? Bu endi ikki xil xat nusxasi yozilgan nusxa. Ma o'ttirlikisini jamli sulus deb qo'ydi, endi sulusning murakkab shakli. Ma ustidagisi, ostidagisi nasihat nusxasi. Ikki nusxa yozilgan xat. Endi mana taliq shaklida yozilgan xat. Bu yerda ko'proq yozilgan xat shakllardan mana jamlangan ma aqimizda bu xat nusxasi deyildi endi. Buningdagi bu kufiy xat nusxasi. Şu anda hazır bir üç nusxa kelgan nusxa to'liq nasib berildi. Muallim şu xattatlık san'atining kelgusi taraqqiyoti va yosh o'rganuvchilar bo'lgan umidingiz to'g'risida so'z berasiz. Bo'ladi. Endi xattatlik shu Jonxo madaniyat xazinasidagi intayin qimmatli bir guhar. Jumladan bizning Uyg'ur xattatligimizmi shu Jungo xattatligining muhim tarkibiy qismi bo'lib hisoblanadi. To'lchi Loshan ana ta'sirida yo'qolish girdobga berib qolgan Uyg'ur xattatligi 11-navbatlik 3-umum yig'indan keyin shu partiyaning yaxshi siyosatlarining ta'siri ostida taraqqiy qilishga boshladi. Hozir navbatda nurg'unlagan yosh xattatlar, peshqadam xattatlarning izini besib, hozirga qadar taraqqiyot nihoyat yaxshi bo'lib keldi. Endi ayni vaqtlarda bu xattatlik burungi asarlarni ko'chirish orqali nurg'un xattatlar bo'lgan, nurg'unlagan tarixiy asarlarimiz xattatlarning qo'li orqali shu davrga yetib kelgan. Garchi hozir kompyuter ba'zi matbuotning kitoblarni ko'chirish yoki tarqitishning o'rnini olgan bo'lsa-mu, lekin xattatlik yanada o'zining sehriy kuchini namoyon qilyapti. Ya'ni bu bir san'at doirasiga o'tib, hozir kishilarning estetik zo'q bag'ishlab, ma'naviy ehtiyojni ishga ochib, xattatlik kishilarning turmushiga shunday hamda singib kirdi deb qarasak bo'ladi. Bundan keyin partiyamizning yaxshi siyosatlarining ta'siri ostida bundagi xattatligimiz texmo taraqqiy qilib yuqori bosqichga yetkazdi. Endi mening yosh xattatlarga yoki o'rganuvchilarga, havaskorlarga deydigan umidim nima desa, shu bir nusxani chang tutib o'rganish kerak. Endi men abiyam degandek, endi 5-10 xil nusxa bor ekan deb hamma nusxaga kirishib olsa, hech qaysi yetishmasligi mumkin. Shunga ma'lum bir nusxani uzun mezgil chang tutib mashq qildi. Avval harf mashqi, harf chiqqandan keyin so'z mashqi, undan keyin jumla mashqi. Shu bo'yicha qilsa buning unumi yaxshi bo'ldi deb qarayman. Undan keyin 3-chi bo'ldim endi mening umidim birisi shu xat yozgan vaqtda imlosi qattiq diqqat qilish kerak. Endi Uyg'ur tilining hozirgi zamon Uyg'ur tilining shu talaffuz imlo qoidasi bo'yicha buni to'liq to'g'ri yozmasa, xat go'zal bo'lgan bilan uni imlosi xato bo'lsa, bu bir nihoyat ayiblik mandaq bir narsa bo'lib qolib, buning saqlash qimmati, estetik zo'qimi yaxshi bo'lmaydi. Shu imlosiga alohida diqqat qilish kerak deyman. Shu xattat bo'lgan odam yolg'iz xat yozsa xattat bo'lmaydi. Bu xattatning bilimi nihoyat mo'l bo'lishi kerak. Ya'ni bu jamiyatga mayli tibobatga oid bo'lsin, adabiyot jihatdan bo'lsin, yoki matematika jihatdan bo'lsin, nurg'unlagan bilimlarga chiniqdi. Ham shunga buning uchun ko'plab kitob ko'rib, material ko'rib, o'zining bilimini zo'raytish kerak. Andan keyin shu kitob ko'rish jarayonida imlosini to'g'rilab olgan bo'ladi. Endi ba'zi yerlik talaffuzlar endi yezilib ketib qolgan xatlim bor. Shunga bu jihatda alohida diqqat qilib ketsa, shu bir munavvar bir xattat bo'lib yetisha oladi deb qarayman.